o'zimizga ulush nasib olishligimiz kerak. Alloh taoloning pok, at-toyib ismini bas qilyapmiz. Pokiza ayol bor. Bu Alloh taoloning katta marhamati. Rasululloh aytganlar, dunyo o'zi matoh. Dunyo o'zi matoh, lekin shu matohning ichidagi eng afzali solih ayol degan. Pokiza taom. Pokiza taom qimmat bo'lganligi uchun, tansiq, antiqa taom bo'lganligi uchun emas pokiza. U pokiza pul bilan, halol kasb bilan topilganligi uchun pokiza. Ey Sa'd, luqmangizni pok qiling, duoingiz mustajob bandalardan bo'lasiz. Birodarlar, hammamiz imkoniyatimizda bor bu narsa. Qilayotgan kasb-korimiz, tijoratimiz pok bo'lsa, Robbimiz pok zot. Poklikni yaxshi ko'radi. Bunaqa odamning qilgan duosi ijobat. Pok uy. Qanaqa bo'ladi pok uy? Gunoh, ma'siyatlarga yo'l yo'q bu uyga. Eshigi yopiq. Alloh norozi bo'ladigan ishlar yo'q. Bu uyda haromiyatlar bo'lmaydi. Pok do'st. Pok do'st qanaqa bo'ladi? Seni savobli ishlarni qilishingga doim ko'mak beradi. Munkardan qaytaradi, yaxshilikka buyuradi. Biz birodarlar fitnalar davrida yashayapmiz. Robbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Parvardigor bizlarni mana shu kofir bo'lgan kimsalarga aldanuvchi qilib qo'ymagin. Musulmon odam kofirlar tomonidan keladigan fitnaga aldanuvchi bo'lish kerak emas. Aksincha shu kofirlarni fitnaga uchratish kerak. Bu nima degani? Bu nima degani? Qanaqa qilib uni fitnaga uchratasan? Sen kalima keltirgan musulmonsan. O'zingni musulmonligini da'vo qilyapsan. Ammo hayoting diningga muvofiq emas. Shariat doirasidan chiqib ketgansan. Ishingga vijdon yondashmaysan, eplamachisan, va'dangda turmaysan, yolg'on gapirasan. Buni ko'rgan kofir nima deydi? Nima deydi? Men haqman deydi. Mana shu ishlarni men qilmayman deydi. Va'dasi turadi, ishini professional bajaradi. Ahdiga vafo qiladi. Sen qilmayapsan deydi-da, siz diningizga amal qilmaganligi uchun sizni diningizga fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun sizlar musulmonlar orqada qolib ketdinglar deydi. Agar unaqa bo'lmaganinglarda peshqadam bo'lardinglar deydi. Shu bilan iymoni zaif bo'lgan, dinini yaxshi bilmagan odamni ular fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun o'zingiz diningizga amal qilmasdan turib, uni tutgan yo'lini noto'g'ri ekanligini qanday berishingiz mumkin? Alloh azza va jalla toyib, pokiza bo'lgan zot. Innalloha toyibun la yaqbalu illa toyiba. Alloh azza va jalla pok zot, faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Albatta Alloh taolo payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa, mu'minlarga ham shu narsani buyurdi.